Gavjum ko'chalarni kezar bir ayol. Izidan ergashib kelaverar ko'z. Qiziq, nimalarni suradi xayol. Bekatda avtobus kutayotgan qiz. Bu yerda osmonga qaramas hech kim. Yashaydi soatga qaraydiganlar. Bu yerda shunchaki ko'chalar gavjum, tiriklik koriga yaraydiganlar. Bahoru kuzlarga ko'nilar oson, qalbaki quyoshlar turadi yoniq. Kutganing kelmog'i 100% gumon, faqat avtobusning kelishi aniq. Tushunish qiyinroq shaharliklarni. Mudom bekatlarda surarlar xayol. Axir uyg'otadi har tong ularni sut bor, qatiq bor deb baqirgan ayol. Har kuni bitta yo'l, bitta yo'nalish, faqat o'y xayollar kezar beqaror. Axir avtobuslar to'xtamaydigan ko'ngil deb atalmish bekatlar ham bor. Gavjum ko'chalarni kezar bir ayol. Izidan ergashib kelaverar ko'z. Qiziq, nimalarni suradi xayol. Bekatda avtobus kutayotgan qiz. Bu yerda osmonga qaramas hech kim. Yashaydi soatga qaraydiganlar. Bu yerda shunchaki ko'chalar gavjum, tiriklik koriga yaraydiganlar. Bahoru kuzlarga ko'nilar oson, qalbaki quyoshlar turadi yoniq. Kutganing kelmog'i 100% gumon, faqat avtobusning kelishi aniq. Tushunish qiyinroq shaharliklarni. Mudom bekatlarda surarlar xayol. Axir uyg'otadi har tong ularni sut bor, qatiq bor deb baqirgan ayol. Har kuni bitta yo'l, bitta yo'nalish, faqat o'y xayollar kezar beqaror. Axir avtobuslar to'xtamaydigan ko'ngil deb atalmish bekatlar ham bor. Gavjum ko'chalarni kezar bir ayol. Izidan ergashib kelaverar ko'z. Qiziq, nimalarni suradi xayol. Bekatda avtobus kutayotgan qiz. Bu yerda osmonga qaramas hech kim. Yashaydi soatga qaraydiganlar. Bu yerda shunchaki ko'chalar gavjum, tiriklik koriga yaraydiganlar. Bahoru kuzlarga ko'nilar oson, qalbaki quyoshlar turadi yoniq. Kutganing kelmog'i 100% gumon, faqat avtobusning kelishi aniq. Tushunish qiyinroq shaharliklarni. Mudom bekatlarda surarlar xayol. Axir uyg'otadi har tong ularni sut bor, qatiq bor deb baqirgan ayol. Har kuni bitta yo'l, bitta yo'nalish, faqat o'y xayollar kezar beqaror. Axir avtobuslar to'xtamaydigan ko'ngil deb atalmish bekatlar ham bor.